Agar bu yerga kirmasangiz, Xorazm haqida tushuncha olmasdan ketasiz. Aleksandr Makedonskiy davridan keyingi yer yuzidagi eng yirik imperiya bu Xorazm shohlar imperiyasi. 1220-yillarda Xorazm imperiyasiga Xitoyning Koshg'ar, Urumchi, Xotan viloyatlari, ya'ni sharqda, shimolda Dasht Qipchoq, Rossiya, Qozog'iston hududlari ma'lum bir qismi, bu tomonda Yevropa, mana pastda janub tomonlarda Hind okeanigacha cho'zilgan. Xorazmning markaziy viloyatlari imperiyani O'tror, Xo'jand, Samarqand, Buxoro hamda Ko'hna Gurganch shaharlari. Eng birinchi mongollar Xorazmda yengildilar, Hazaraspda. O'shanda Jaloliddin Manguberdi 16 yoshida mo'g'ullarga qarshi jangga kirdi. 6 marotaba jang qildilar. Jaloliddin Manguberdining eng og'ir jangi Hindistonda Sind daryosining bo'yida bo'lgan. Daryoning eni 700 metr, oqimi esa eski bolaligimizda ko'rganmiz, Zil mashinasini ham sudrab keta olgan. Shu safar Jaloliddin yengiladi. Uning oilasi aytadi: "Biz mo'g'ullar qo'lida qolib xor bo'lgandan ko'ra mana shu daryodagi baliqlarga yem bo'lganimiz afzal", deb o'zlarini daryoga tashlab jon berdilar. Jaloliddinni onasi aytdi: "Ortingga qarama, o'g'lim", dedi. Jaloliddin daryo oqimiga qarshi borib, qirg'oqni narigi tomoniga yetganida Chingizxon va uning o'g'illariga qarshi ot ustida qilich o'ynatadi. O'shanda mongollarni sarkardasi Chingizxon havas bilan aytadi: "Mani o'g'illarim orasida ham shunaqa mard o'g'il bo'lganida edi, man butun dunyoni bosib olgan bo'lar edim". Xorazm xalqi aytadi: "Uningdek o'g'lim bo'lsaydi mani", deya orzu qildi Chingiz dushmani. Vatani yo'lida shahiddir jon tani, Jaloliddin kabi mardim bor mani, ming bora maqtansam haqqim bor mani, deydi. Mongollar 150 mingta askar bilan yo'lga chiqdilar. Jaloliddinni otasida 400 mingta askar bor edi. Jaloliddin qo'shinni so'rab Ko'hna Gurganchga bordi. Unga qo'shin yetmagandan keyin u 11 yil mana shu hududlarda sarson yurib, Amudaryo, eski Jayhun bo'ylarida mo'g'ullarga qarshi kurashib, horib tolib uxlamasdan Qo'nyada 1231 yilda uxlab yotganida qurt millati tomonidan o'ldirildi. Agar u yigit hushyor bo'lganda, unga 30 tacha odam ham bas kela olmasdi. Tarixiy manbalarda u bitta davlatni 53 ta askari bilan o'ziga bo'ysundirgan ekanlar. O'sha davrlarda Xorazm markaziy poytaxti Ko'hna Gurganch viloyati bo'lgan. Mo'g'ullar kirib kelib Urganch deb buzib aytdilar. Gurganch, ganch bu oltin, Xurganch ozod oltin shahar degani. Chingizxonni ikkita katta o'g'li Jo'ji bilan Chig'atoy bu shaharni 7 oy qamal qildilar. Ana keyin shahar taslim bo'lmagandan keyin O'guday yordamga kelib, Amu daryo to'g'onlarini buzdilar va shaharni suvga g'arq qildilar. Ana 1640-yillarda hozirgi Xorazm markazi Urganch shahriga Xorazm xoni Abulg'oziy Bahodirxon asos soldilar. Hozirgi Urganch mana bu yerda, Xiva Urganch orasi bugungi kunda 25 kilometr. 1925-yillarda Xorazmning ma'muriy markazi Urganch shahri deb e'lon qilingan. Ungacha Xiva poytaxt bo'lgan, ya'ni 16-asrdan, Shayboniy xon davridan to 1920-yillargacha. Barcha xonlar mana shu qarorgohda yashaganlar, Ark saroyda. Biz turgan hovli esa xon mirzolar o'tiradigan, ya'ni hozirgi tilimizda administratsiya joylashgan bo'lgan. Bugungi kunda bu yerda esa tarix muzeyi tashkil qilingan, ochilgan. Bu yerda Jaloliddin nomi tiklanib, mustaqillik yillarida mana Jaloliddin nomiga Xorazm markazi Urganch shahrida 2022-yilda muhtaram prezidentimiz farmoniga muvofiq Jaloliddinni haykallari o'rnatildi. Borsangiz ko'rasiz, 25 tonna og'irlikda Guinness rekordlar kitobiga kirgizildi. Boya aytganimdek, Chingizxonga qilich o'ynatib turgani tasvirlangan. O'sha yerda ko'rasiz, xudo xohlasa. Ey, rahmat. A, bunisi kim? Jaloliddin do'stlari Temur Malik tasvirlangan. Temur Malik. Shunaqa gaplar.